Domina Design firmasiga keldik, hurmatli obunachilar. Bu yerda arxitektura, interyer dizayner haqida bo'ladi. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turibsizlar, uyingizni bitmasdan oldin mana bunday 3D ko'rinishda, keyin mana bu ichki loyihalarni ham mana qayerda nima narsa turadi, qaysi razmerda bo'ladi, bundan tashqari qancha g'ish ketadi, qanchaga bitadi, shularni hammasini sizlarga hisob-kitob qilib beradigan Dominant Design arxitektura xizmatiga keldik, ya'ni ofislarga keldik. Manzillari Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, Bog'dod shaharchasidan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz, telefon raqamlarini Sallohaga qo'yib qo'yamiz, yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Hozir Abbosxon akamiz chiroyli qilib shu narsa haqida to'liqroq ma'lumot beradi. Xo'sh, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizi faoliyat ko'rsatgan firmamiz Dominant Design firmasi bo'lib, bir yildan beri duosi Bog'dod shaharchasida, Bog'dod tumanida faoliyat ko'rsatyapmiz. Bizni xizmat ko'rsatishimiz O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Xohlagan joyga borib, o'lchab, o'zlarining o'sha uyini ustida ko'rib, joyiga, razmeriga tushadigan duosi chiroyli proyektlar qilib beramiz. Mana Bog'dod tumanida duosi bir yil davomida 100dan ortiq, 100ga yaqin desak ham bo'ladi, 100dan ortiq desak ham bo'ladi proyektlar qildik. Biz endi birinchi o'rinda qilib beradigan proyektlarimiz ekan, misol uchun birinchi misol olib klient keladigan bo'lsa, mana bunday ko'rinishda planirovka qilib beriladi. Misol, bu planirovkamiz ham bitta bo'lmaydi. 3 xil, eng kamida 3 xil variantda qilib beriladi. 3 xil variantdan bittasini tanlaydi. Misol, tanlagan proyektlar ham misol uchun razmeri misol uchun bitta joyini katta, bitta joyini kichroq qilishi mumkin. O'zini xohishiga qarab, misol uchun iloji boricha odamga qulay, misol uchun standartlarga javob beradigan darajada qilib proyekt qilib beramiz. O'sha planirovka qachonki o'sha uy egasiga yoqib, misol uchun bo'ldi, shuni qilamiz degandan keyin biz keyin qolgan qismlarni, misol mana bunday ko'rinishda xom qismigacha, qancha nima ketyapti turgan materialigacha, misol nima bo'lyapti, ustalari misol uchun qanday holatda razmerlarni qo'yishigacha qilib beriladi. Borib o'zimiz avtorskiy nazorlarni ham misol uchun tekshirib, ustalar bilan misol telefonda gaplashib yoki misol ko'rishib, qanday chiqmay qolgan joy, tushunmay qolgan joylar bo'lsa ko'rib beraveradi borib. Sizlar ya'ni xizmatlarni noldan bitishigacha hisoblab beraverasizlar. Hisoblab beraveradi. O'sha noldan bitishigacha ham borib, o'sha yerda turamiz xudo xolasa. Misol tushunmay qolgan joy bo'lsa, ustadan misol proyektni yaxshi tushunishmaydigan usta bo'lsa yoki masalan tushunmagan joylar bo'lsa, borib ko'rsatib, tushuntirib beriladi. Beriladi. Ha. Tushunarli. Значит, o'sha qancha mablag' ketishigacha hisoblab beraverasizlar ekanda? Hammasi hisoblanadi. Ha, mana g'ishlarni urilishlari, masalan, shiferga qancha samarasi ketadi, necha kvadrat ketadi, hammasini 3D'sini ham chiqarib beraverasizlar. Mana bunga o'xshab. Mana ko'rinishdagi 3D'larni mana qilib beraveradi. Ha, bu hozir ko'rgan proyektimiz nimasimi? Bu hozir ko'rgan proyektimiz 3D'lari bu. 3D'si. Ha, tushunarli. Endi hozir bu yerda boshqa 3D'larimiz ham bor. Mana boshqa joyga qilingan 3D'larimiz bor. Rishton tumaniga, Bog'dod tumaniga. Sizlar faqat uygami yoki yo'q, biz xohlagan ofis, misol uchun uy, turar joy, ofis, noturar joy, qanaqadir bino, davlat tashkilot, hamma nima turdagi binolarni chizaveramiz, nima loyihasini qilib beraveramiz. Qanday turdagi? Mana bu yerda 3D'larimiz mana 2 qavat, 1 qavatga moslangan 3D'larimiz bu. Ya'ni uy qurmoqchi bo'lgan odam masalan uyini oldindan ko'rish mumkin, qaysi rangda bo'ladi, qanaqangi bo'ladi, qancha mablag'ga bitadi, hammasi aytib ketiladi. Keyin sizlarda masalan to'lovlar qanaqa pulli bo'lsa kerak? Pulli to'lovlarimiz mana bu ko'rinishda, misol uchun mana bizni to'lovlarni shunday narsa qilganmiz, endi biz tumanda bo'lganimiz uchun shunday narsa odamlarga qulaylik qilganmizki, agar misol uchun menga planirovkasini o'zi kerak, misol uchun bu yil endi ko'pchilik tumanda misol fundamentini qo'yib qo'yaman, keyingi yilga g'ishni uraman yoki masalan 5-6 oydan keyin g'ishni uraman degan narsa qiladi. Misol biz misol planirovkasini qilib berganimizdan keyin fundament tashkilotini o'zini ham qilib beraveramiz, misol qilib beriladi. Unimizni kvadrati yarim dollardan 1 dollargacha. Ha, kvadratga hisoblanadi. Kvadrat deganda shuni odamlar ko'pchilik noto'g'ri tushunyapti. Misol uchun 20 ga 20 joy bo'ladigan bo'lsa, ofisni o'tib qolmaymiz. Faqat misol uchun tushib turgan xonasini misol uchun mana ko'rsatingda, mana misol uchun mana 4.60 ga 4.5. Misol uchun shu xonalarda, shu yerda mavjud xonalarda kvadrat hisoblanadi xolos. Ortiqcha misol uchun hovli, hojatxona samiz, misol uchun boshqa joylar, podvallar olinmaydi. Faqat xonani kvadrati olinib hisoblanadi xolos. Endi keyin misol rabochiy proyekt bilan qilib beradigan bo'lsak, misol rabochiy proyekt mana вообще misol shu hisob kitobi i rabochiy proyekt, misol nechta to'sin ketyapti, nechta g'ish ketyapti, qanaqangi holatda razmeri, ish derazalar razmeri qanaqa bo'lyapti, hammasini ko'rsatadigan bo'lsak, unimizni kvadrati 1.5 dollardan. 1.5 kvadrati. Endi 3D holatini, misol uchun uyini oxiri bitgandan keyin qanaqa holatga keladi, misol uchun derazasini rangi qanaqa, tomini rangi qanaqa, qanaqangi travert ishlatsa, qanaqangi bezak ishlatsa, misol uchun hovlidagi gazonini, gulzorini qanaqangi holatda chiqishini ko'rishini istaganda, misol uchun unimizni kvadrati 1 dollardan 1.5 dollarga, u misol uchun binoni murakkabligiga qarab turib hisoblanadi.
Lekin 1 dollar bilan 1.5 dollar atrofida undan oshib ketmaydi. Jami xizmatimiz o'sha jami o'sha loyihaning misol uchun 0 dan boshlab bitishigacha bo'lgan loyihamiz 3 dollar hisoblanadi. 3 dollar, ha, kvadratiga. Kvadratiga. Faqat xonani kvadratiga hisoblanadi. Abbos aka, endi xizmatlar qayergacha? Xizmatimiz bahosi O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. O'zbekiston bo'ylab. Ha, misol uchun agar onlayn misol uchun telefonda razmer net yoki Telegramda razmerini tashlab, uyda holatini tashlab turib, misol shunaqa holatda qurmoqchiman desa, razmeriga moslab turib, onlayn xizmat ko'rsatamiz. Yoki bo'lmasam, borib o'zimiz yaqin atrofda bo'lsa yoki bo'lmasam shunga kelaveringlar, ko'rib ketaversak, borib xizmat ko'rsatib kelaveramiz. Chetda chizib qilib yuraveramiz. Tushunarli. Keyin sizlarda tayyor proyektlar ham bo'ladimi? Tayyor proyektlarimiz ham bor. Tayyor proyektlar oladigan bo'lsa, misol 2 dollar hisoblab turgan bo'lsa, misol uchun o'zimiz Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalida misol tanlab turib, mana shu suyoqdi menga deydigan bo'lsa, o'shani menga tashlab ber, misol uchun rabochiy proyektda 3D sini tashlab ber, hamma yo'g'ini deysa, tashlab beramiz, misol 1.5 dollardan qilib beramiz. 2 barobar arzonlashadi. 2 barobar arzonlashadi. Tayyor proyekt bo'lgani uchun. Ha. Keyin sizlarda faqat shu arxitektura xizmatimi yoki ichki dizayner ham bormi? Bizda hamma qizlar, misol uchun landshaft dizayn ham qilamiz, alohida interyer dizayn ham qilamiz. Xohlagan turdagi binamiz interyer dizaynini rabochiy proyektgacha interyerda ham misol uchun qanaqangi oddiy razvedkani qayerga qo'yapti, misol uchun pardalari qanaqa tushyapti, hamma yo'g'ini qilib beramiz. Qanaqangi svetda bo'ladi, qaysi obo'ydan foydalanish kerak. Hammasini ko'rsatib bera olasizlar. Mebel qayda turish kerak? Mebel qayda? Hamma yo'q. Mebelda qaytdan olishigacha misol uchun mebelni mana shu qo'yib turgan mebelimiz qayta bor, qaysi magazinda bor. Biz abo'yimiz qayta topsa bo'ladi degan narsalar ham yo'g'ini qilib beramiz. Gap yo'q, zo'r. Mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordib berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa albatta uzr so'raymiz. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bosxon akamizni Telegram nima deydi? Telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz. Telegram kanallari nima deb nomlanadi? Telegram kanalimiz arxitektor xizmati. Arxitektor xizmati. Ha, bo'ldi. Videoni tagiga, opisaniyaga qoldirib ketamiz. Keyin plus Telegram kanalimizga ham tashlab qo'yamiz. Kirib ko'rib, nima deydi? Tanlashlaringiz mumkin, bo'lmasa ishlarini ko'rib baho berishlaringiz mumkin, zakaz berishlaringiz ham mumkin. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib, o'zingizning fikringizni kommentariyada qoldiring. Qo'ying, zo'r.